Assalomu alaykum hamma YouTube tomoshabinlar va Tohir Odilov kanalining aziz va qadrdon obunachilari. Mana bugun Qamashidan Chimol bozorida narxni bilan tanishtirgan keldik. Hozir sizlar bilan echki, qo'zi, qo'y hammasi narxlarini bir boshdan tanishtirib o'tib ketaveramiz. Biz ham videomizni o'tkazmasdan tomosha qilaversangizlar, hamma narxlar, ma'lumotlar haqida ega bo'laverasizlar. Bir haftacha narxlar ko'tarilganmi, tushganmi, hammasi haqida ma'lumot berib ketaveramiz. Bizdan yangi videolar bo'lsa ekranimizdagi o'ng tomonda obuna tugmasini bilan like tugmasini bosib qo'yasizlar. Munosabizlar videoni boshlar narxni bilan tanishtirib ketaveramiz. Mana akalar bozor kirib oldik, asosda narxlarni tanishtirish boshdan bir boshdan tanishtirib ketaveramiz narxlarni. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka? Nech pul deyapsiz aka bular? 6 deyapti. 6 million so'mdan baho qo'yapti. Ko'raverasizlar. Bozor nech pul so'radi aka? 4,5dan. Bozor 4,5dan baho qo'yibdi. Ko'raverasizlar. Yoshlar necha yoshlarga buni? 3 tuqqan. 3 tuqqan qo'ylaydi mana. Ko'rasizlar, sizlar ma'lum bo'lsa savdo qilib olib ketaverasizlar aka. Mayli akajon, sog' bo'ling. Yana so'rayman. Bu men bilan so'raylikchi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka? Zo'rmisiz? Nech pul deyapsiz aka bularni? Bular 8 milliondan deyapmiz. 8 million so'mdan baraka qilaman deyapti. Kam bormi aka? 6,5 bozor so'rayapti. 6,5dan bozor 6,5 million so'mdan so'rayapti ekan. Mana ko'raverasizlar. Har zo'r. Buni ham tushirding aka, buni ham. O'qigan aka. Hozir. Aka, nech pulga baraka qilasiz bular? Ona bir o'zini 7 million so'rayapti. 7 millionga barakami? 7 million so'mga baraka deyapti. Mana kelasizlar, ko'rasizlar, savdo qilaverasizlar aka bular. Mayli akajon, sog' bo'ling. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka? Nech pul deyapsiz aka bularni? 5 million so'mdan deyapti. 8 savdo bo'lyapti. 4 million 8 savdo bo'lyapti. Bermayapsiz. Nech pul bo'lsa bo'lib berasiz? 5 bo'lsa. 5 dan tushmaysizmi? 5 million so'mga baraka deyapti. Necha yoshda aka? Qo'chqorcha. Mayda qo'zi. Ha, mayda qo'zi qo'chqorcha ekan. Ko'raverasizlar. Ko'rib savdo qilib olaverasizlar aka. Mayli akajon, sog' bo'ling. Mana so'raveraylikchi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka? Nech pul deyapsiz aka bular? 5,5 million so'mdan deyapti. Bozor nech pul so'rayapti aka? Hozir. Bozor hozir so'ragan yo'q. Hozir ko'raverasizlar. Aka necha yoshda ular? Qo'zi hali qo'zichalik ekan. Ko'rasizlar, savdo olaverasizlar aka. Mayli akajon, sog' bo'ling. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Zo'rmisiz? Nech pul deyapsiz sog' bilan? Ha. Menga qara, mana sherning choraqasiga portretini ham chiqartdinglar. Bo'ldi. Bular nech pul deyapsiz? 5,5 million so'm. Bozor nech pul so'rayapti, og'a? Bozor 4,5 million so'm so'rayapti ekan mana. Bittadan tuqqan. Bittadan tuqqan qo'ylar ekan mana. Ko'rib savdo qilaverasizlar. Tog'a nech pulga baraka qilasiz? 5larga baraka bo'ladi. 5larga baraka. 5 million so'mga baraka deyapti. Ko'rasizlar, sizlar ma'qul ketsa savdo qilib olaverasizlar tog'a. Bitta tuqqan qo'ylar ekan. Yana so'raveramiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka? Nech pul deyapsiz aka bularni? Bularda 8,5 deyapti. 8,5 million so'mdan deyapti mana aka. Bozor nech pul so'rayapti? Ikkalasi 8,5 mi? Ha, ikkalasi. Ikkalasi 8,5 million so'rayapti. 71 7 million 100 ming so'm so'rayapti ekan mana aka. Aka necha yoshda bular? Shu yilga qo'zichalik ekan mana aka. Ko'rasizlar, sizlar ma'qul kelsa savdo qilib olaverasizlar aka. Tohir Odilov aka YouTube'ga. Bu dehqonchilik aka? Dehqonchilik mana aka, qo'chqorchalar. Sizlar ma'qul kelsa savdo qilib olib ketaverasizlar aka. Mayli akajon, sog' bo'ling. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka? Nech pul deyapsiz aka bular? 4 million so'mdan deyaptilar mana aka. Bozor nech pul so'rayapti aka? 3 million. Bozor 3 million so'mdan so'rayapti. O'zlari 4 million so'm deyapti. Ko'raverasizlar. Necha yoshli qo'chqorchalardi bular? Qo'chqormi? Ha, 1 yoshdan oshgan. 1 yoshdan oshgan qo'chqorchalar ekan. Ko'rasizlar, savdo qilasizlar aka bilan. Narx to'rtga solib ketaverasizlar. Chiroyli qo'chqorchalar ekan. Mayli akajon, sog' bo'ling. Yana so'raveramiz. Mashinani ham so'raymiz bir boshdan.
Chiroyli. Qo'chqorchali ekan. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka? Bilasizmi aka? Nech pul deyapsiz aka? 4,5 million so'mdan meniki baho qo'yaptilar. Bozor nech pul so'rayapti aka? 37-38 so'rayapti. 37-38 qilyapti ekan bozor. Ko'raverasiz. Aka nech puldan baraka qilasiz? Kelishtirilgan narxini ayting-chi. Aka 38 dan bo'lsa 38 dan baraka. 38 dan mana baraka deyaptilar. Nomerlarni qoldiramizmi aka? 97lik 97lik 954 954 5008. 5008. Mana kelasizlar savdo qilib olaverasizlar aka, telefon qilasizlar. Dastavkalar qanday bo'ladi aka? Dastavka O'zbekiston bo'yicha deyaptilar. Kelib savdo qilib ko'rib olib ketaverasizlar. Bir boshdan. Sizlar ma'qul kes savdo qilaverasizlar. Yosh qo'ychalarmi? Mana yosh qo'ychalar ekan. Ko'rasiz, ma'qul kes savdo qilaverasizlar. Hali tug'maganmi? Tuqqan aka, tuqqan ham Tuqqan ham bor. Tuqqan ham bor ekan, tug'magani ham har xildan bor ekan. Kelib savdo qilib olaverasizlar. Mayli akajon, sog' bo'ling. birga yo'qmi? Assalomu alaykum, yaxshimisiz aka? Nech pul deyapsiz aka bularni? 24 dan deyapman. 24 dan deyaptilar mana aka. 2 million 400. Bozor nech pul so'rayapti aka? Bozor hamma so'rayapti ekan. O'zlari chiqaveringlar, qo'zchalarni. Necha oylik qo'zchalar aka bular? 6 oylikda. 6 oylik qo'zchalar ekan. Ko'rib savdo qilib olaverasizlar. Ya siz tushunmayman. Bular tushunadi. Ko'rib savdo qilib olaverasizlar. Kelishilgan narxini ayting aka, nech pulga baraka qilaverasiz? Nech pulga baraka qilasiz? Masalan, kelishamiz-da. Bozorga qarab. Bozorga qarab savdo qilamiz deyaptilar. Dehqonchilikmi aka? Dehqonchilik. Dehqonchilikman qo'shsalar. Ko'rib savdo qilib olaverasizlar aka bular. Mayli akajon, sog' bo'ling. Yana so'raveraylikchi. Juda mattab bo'laydi. Bunaqa 3 ta varaqandan jonimiz. Assalomu alaykum, yaxshimisiz aka? Nech pul deyapsiz aka bularni? 4 millionmi? 4 million so'mdan mana baho Savdosi 3 millionmi? 3 million so'm deyaptilar. Bermayapsiz 3 millionga. 3 millionga yo'q deyaptilar. Necha yoshda aka bular? Ha shu. Qo'zida. Qo'zchalik. Yoshi yetmagan qo'zchalar. Nech 3 million so'mmi? 3 million so'mga yo'q deyaptilar. Mana ular papadan sotsa ne? Chiroyli. 7 million bo'lsa Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka? Nech pul deyapsiz aka bular? 3 million kam bor. 3 million so'mdan kam bor deyaptilar. Ko'raverasiz. Bozor nech pul so'rayapti aka? Bozor 2,5. 2,5 dan so'rayapti. 2,5 to'rkimi? 2,5 so'mga yo'q bilaman. Necha yoshda aka bular? Zaten 6 oylik. 6 oylik qo'zchalik. Burasida savdo qilib olaverasizlar. 4 oylik 5 oylik uchun atrof. 4 oylik 5 oylik mana shu atrofga deyaptilar. Ko'raverasizlar. Mayli akajon, sog' bo'ling. Echkilarni qatoriga o'taylik, echkilarni so'raylik, echkilar nech puldan qilyapti ekan akalar? So'raymiz hozir. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka? Nech pul deyapsiz aka buni? 1,5 deyapmiz. 1,5 million so'm deyapti. Bozor nech pul so'rayapti aka? 13 so'rayapti. 13 so'rayapti ekan. 1 million 300 ming so'm so'rayapti ekan bozor. So'rayapti, savdo qilib olaverasizlar aka. Aka necha yoshda bu? Uloq bor. Mana uloqcha ekan. Aslida savdo qilaverasizlar. Dehqonchilikmi aka? Dehqonchilik uloqchasi ekan. Mayli akajon, sog' bo'ling. Yana so'raveramiz. Ko'tarib ko'rdim. Qanday zo'rmisiz? Nech pul deyapsiz bularni? 1,5 million so'mdan deyaptilar. Bozor nech pul so'rayapti? Bozor 12 million so'rayapti ekan. 1 million 200 ming so'm. Ko'raverasiz. Qaysi bolachalardi bular?
Ha, baxtgami? Buni bo'lajak. Ko'rasiz. Bu ham sizdan? Baxtdan. Bu uchalasizdan, ha? Mana ko'rib savdo qilaverasiz. Uchalasi necha pul bersa baraka qilib olasiz bir joyga? Joyga 4,5 million. 4,5 million so'mga baraka. 4,5 million so'm maniga. Berasizlar, olib ketaverasiz mana shu uchalasi. Savdo qilib. Mayli, sog' bo'ling. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka? Nech pul deyapsiz aka bular? 1 million so'mdan bermabsiz. 1 million nech pul qo'shsa baraka qilasiz aka? 1 million 100 dan baraka. 1 million 100 dan maniki baraka deyapti. Necha yoshda aka bular? 6 oylik mana ulug'chilik ekan. Odam o'zini yomon ko'radi. O'zi ham yaqin qizil kitobga kiritilgan odam. Bunday ham o'zi Yo'q ham. deyaptilar aka. Yo, qizil kitobdagi odammiz. So'miz. Men nima? Uyalyaptilar. Qaysi kanalda Shohir Odilov aka. Ko'raverasiz, ko'rib savdo qilasizlar aka. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka? Nech pul deyapsiz aka bularni? 1,5 million so'mdan kam bor deyapti. Bozor nech pul so'rayapti aka? Bozor 1 million so'mdan so'rayapti. Necha yoshda aka bular? Necha oylik? 5 oylik, 6 oylik. 5 oylik, 6 oylik ulug'chilik. So'rab savdo qilib olaverasizlar. Mayli akajon, sog' bo'ling. Yana so'rab ketaveramiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka? Nech pul deyapsiz aka pullarni? 1 million 800 ming so'm deyapti. Ko'raverasiz. Bozor nech pul so'rayapti aka? 1 million 200, 1 million 300 so'rayapti aka mana. o'yinni keyin ko'ramiz. Necha oylik yetishtiradi bular? 3 oylik? 3 oylik ulug'chilar deyapti. Ko'raverasiz, ko'rib savdo qilib olaverasiz. Mayli akajon, sog' bo'ling. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka? Nech pul deyapsiz aka bularni? 1 million 200 ming so'm deyapti mana. Bozor nech pul so'rayapti aka? Bozor 900 ming so'mdan mana ko'taryapti. 1 million 200. Bu narxga to'g'ri kelmadi aka. Nech pul qo'shsa baraka qilib olasiz? Bozorga qaraman, savdo qilamiz. Kelaverasiz. Necha oylikda bular? 8 beraymi? Yemagan 1 oylik maniki echki. Ko'rib savdo qilib olaverasiz to'g'ri. Mayli, sog' bo'ling. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka? Assalomu alaykum. Nech pul deyapsiz aka bular? 2,5 million so'm deyaptilar maniki. Bozor nech pul so'rayapti aka? Bozor 1 million 600 ming. Bozor 1 million 600 ming so'm qilyapti aka. Bitta tuqqan ekan. Birinchi bo'lasizmi aka? Nechinchi bo'lasizmi? Uchinchi bo'lasiz aka. Sizlar savdo qilib olib ketaverasizlar aka. Mayli akajon, sog' bo'ling. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka? Nech pul deyapsiz aka bularni? 2 million so'mdan maniki kam bormi? Kam bor. Ha, 2 million so'm deyapti, kam bor ekan. Ko'raverasiz. Bozor nech pul so'rayapti aka? 1,5. Bozor 1,5 million so'm so'rayapti. Aka 1,5 millionga qancha qo'ysa berib olasiz? 100-200 qo'ysa 100-200 ga baraka. 1,5 million so'mga 100 ming, 200 ming qo'ysa baraka qilib olaman deyapti. Ko'rib savdo qilib olaverasiz aka. Dehqonchilikmi aka? Dehqonchilik. Dehqonchilikda echkilar ekan. So'rasizlar, savdo qilib olaverasizlar. Mayli akajon, sog' bo'ling. Mana akajonlar, bugun bozor narxlari sizlarga ma'qul kelgan bo'lsa, bitta obuna tugmasi bilan like tugmasini ayamaysizlar. Bizani kuzatishda davom etaveringizlar. Bundan zo'r narxlar hali oldinda. Videomizga xato va kamchilik ketgan bo'lsa, uzr so'raymiz.